Andijon viloyati Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazining og'ir atletika yo'nalishida bugun 30 nafar sportchi yoshlar tarbiyalanmoqda. Ular orasida bugun Jahon, Osiyo va O'zbekiston chempionlari bor. Hozirda 5 nafar oliy toifali murabbiylar tomonidan kuniga 2 mahaldan mashg'ulotlar olib borilyapti. Og'ir atletika bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi, Osiyo chempionati g'olibi Qudratbek Salimjonov 8 yildan buyon ushbu markazda murabbiylardan kerakli bilim va ko'nikmalarni o'rganib kelmoqda. Mashg'ulotlarda faol bo'lgan Qudratbek Andijon farzandi og'ir atletika sporti bo'yicha Olimpiya chempioni va rekordchisi Ruslan Nuriddinov kabi O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarishni maqsad qilgan. Qudratbek aynan mana shu Qozog'iston Respublikasida o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida birinchi o'rinni olib, g'olib bo'lgansiz. Aytingchi, ushbu sport turiga qiziqish necha yoshingizdan boshlangan? Ushbu sportga qiziqishim 6-sinfdan boshlangan. Hozirga 10 yil bo'ldi. Sportga qiziqib, yaxshi natijaga erishib boryapmiz. Musobaqalarga keladigan bo'lsak, Xudoga shukr, ancha yaxshi natijalarga erishdik bu yil. Bu yil musobaqalarimizni yakunladik. Yaxshi natijalar bilan yakunladik deb o'ylayman. Umumjamoa hisobida ham Qozog'istonda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida 1 va 2 o'rinlarni egalladik. Aynan bugun Qudratbek ushbu sport turi boshqa sport turlaridan nimasi bilan farq qiladi? Nimaga aynan og'ir atletika sport turini tanlagansiz? Tanlaganim o'zimga yoqqani. Akamiz bo'lib Ruslan akadan olgan holatda, faxr motivatsiya olgan holatda boshlaganmiz bu sportni. Bugun murabbiylaringiz haqida ham gapirib bering. Hozirgi paytda o'zimning murabbiyim Anihan Shuhratbek, o'zlari hozir Tromka jarayonida. Birinchi murabbiylarimdan Jasurbek Dehqonovlar bor. Ular ham shu yerda o'zimiz Tromka o'tkazilganmiz. Terma jamoada Jo'rabek Zairov, Bahrom aka hamlarga rahmat aytib qolaman. Shu kungacha erishishimizda natijalarimizga bas sababchi. Ko'plab jarohatlar olish tabiiy sportchini. Bunday jarayonlar sizda ham bo'lganmi? Albatta, bunday katta sport, katta mashaqqat talab qiladi albatta. Katta travmalar ham bo'lib turadi. Bel, tiz og'riqlari tinch qo'ymaydi. Endi bunaqa jarayonlarda ham musobaqa oldi ishlashingiz kerak, o'zingizda iloji yo'q. Osiyo chempionatida necha kilogramm tosh ko'tarib g'olib bo'ldingiz? Xo'p, Osiyo chempionatida dast ko'tarishda 169 kilogramm, silta ko'tarishda 191 kilogramm natija bilan umumiy natijam 360 kilogramm bilan birinchi o'rinni oldim. Umuman olganda mana shu sport turi bilan shug'ullanayotgan sportchi dieta ham qiladimi? Albatta. Ovqatlanish ratsioni qanday bo'ladi? Albatta, diyetasiz bo'lmaydi. Endi sportchini holatiga qarab albatta vес tashlaydigan sportchilarga kamroq, vес oladigan sportchilarga ko'proq ovqat beriladi, lekin ovqat ratsioningiz diyetadan iborat bo'ladi. Endi sportchi sifatida ana shu tosh ko'tarishdan oldin kayfiyat, ruhiyat qanday bo'lishi kerak? Xo'p, musobaqadan oldin deb oladigan bo'lsak, albatta tosh ko'tarishga sahnaga chiqilyapti. Trener kayfiyat qancha yaxshi bo'lsa, shuncha sizga ta'sir qiladi bu narsa. Siz shuncha ruhlanasiz bundan. Lekin sportchi o'zaliga ishonib bormasligi uchun ham sal o'zi bosgan holatda o'sha toshni ko'taraman degan holatda chiqsa muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Aytish kerak, og'ir atletika sporti bu maxsus tayyorgarlikdan o'tgan sportchilar belgilangan og'irlikdagi shtangalarni ko'tarish orqali kuch va mahoratda bellashadigan sport turidir. Bu sport turi nafaqat jismoniy kuch, balki texnik mahorat, iroda va aniq hisob-kitobni ham talab qiladi. To'g'risini aytsam, bu sport meni hayotimga juda katta o'zgarishlar olib keldi. Men boshlaganim bunchalik bo'ladi deb o'ylamaganman. Hozirda men tanimagan, bilmagan odamlar meni tanishadi, ota-onam xursand. Qudratbek, eng esda qolgan ana shu musobaqa haqida bir gaplashamiz. Qaysi musobaqa esingizda qolgan? Eng esimda qolgani birinchi jahon chempionatim bo'lgan, 2021-yil Saudiya Arabistonida bo'lib o'tgan. Bu payt travma bo'lib chiqqanman, qo'lim sinib chiqib, anaqa bo'lib qolgan, ozgina borganmiz, o'sha singan bo'lishiga qaramasdan 1 oy tayyorgarlik ko'rganmiz trenerlarimiz bilan. O'sha boya aytganim, trenersiz bu narsa bo'lmaydi, natija. O'sha holatga borib trenerlarimiz bilan Xudoga shukr 3-o'rinni olib kelganmiz. Endi kelajakdagi rejalar haqida gaplashsak. Xudo xolasa hozir kelajakda 2028 Los-Anjeles Olimpiadasiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Tayyorgarlik hozircha shu yerda, to'g'risi keyingi yildan mashg'ulot yig'inlarimiz Toshkentga ko'chiriladi.
Og'ir atletika ilk bor qadimgi Yunon va Misr sivilizatsiyasida paydo bo'lgan. Zamonaviy og'ir atletika esa 1896-yildagi Afina Olimpiadasida rasman sport turi sifatida tan olingan. Ayollar o'rtasida og'ir atletika 2000-yildan boshlab Olimpiya o'yinlari dasturiga kiritildi. Mana shu jihat yurtimizda qizlarni ham ushbu sportga bo'lgan qiziqishini kuchaytirdi. Hozirda Tomaris avlodlari jahon arenalarida ham o'zbek ayollarining jasorati va kuchini ko'rsata olyapti. Yosh bo'lsa-da yaxshi natijalarni qo'lga kiritib kelayotgan markazning umidli tarbiyalanuvchisi Zarina ham marrani katta olgan. Markazning yana bir sportchisi Zarinaxon, O'zbekiston chempioni. Aytingchi, ushbu sport turiga qiziqish necha yoshingizdan boshlangan? 9 yoshligimdan buyon og'ir atletika sport turi bilan shug'ullanib kelaman. Qiziqishim juda ko'p. Bu sportni juda ham yaxshi ko'raman. Umuman qiz bolaga bu sport turi bilan shug'ullanish qiyin emasmi? Qiziqishimiz borligi uchun bizga qiyin tuyulmaydi, yaxshi biz uchun. Uydagilarning qarshiligi? Yo'q, o'z oilaviy sportchimiz. Oilaviy sportchi. Hozirgi kunda kelasi yilgi bo'ladigan jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Ko'plab viloyatlarda bo'lgan musobaqalarimizda qatnashib kelganman va birinchi o'rin hamda sovrindor bo'lganman. Keling, murabbiylaringiz haqida gaplashamiz. Murabbiylaringiz kimlar? Oybek aka Turg'unov, Yo'ldashev Mashhur aka, men trenerlarim. Bir kunda 2 mahal trenirovka qilamiz. Ertalab 2 soat, kechpayt tushlikdan keyin 2-3 soat trenirovka o'tib borishadi. Umuman mashg'ulotlar qiyin emasmi? Yo'q, biz uchun juda qiziqarli, yaxshi o'tiladi. Zarinani kelgusida orzulari, rejalari qanday? Orzularim juda ko'p. Xudo xolisa, keyingi yil jahon chempionatiga chiqib birinchi o'rinni egallash, kelayotgan Olimpiya cho'qqilarida birinchi o'rinni egallash, xudo xolisa terma jamoaga qo'shilish. Umuman olganda mana shu har bir sportchi o'zini yo'nalishida qaysidir sportchini yutug'iga havas qiladi. Bugun siz mana shu og'ir atletikada kimlarga havas qilasiz? Kimlarga o'xshagingiz keladi? Hozirda terma jamoadagi Tursunoy Jabborova Olimpiyadaga chiqqan. Biz ham xudo xolisa orqasidan chiqmoqchimiz. Og'ir atletikada asosan 2 xil mashq bajariladi. Bunda sportchi siltab ko'tarish orqali shtangani yerdan boshqa hech qanday to'xtashsiz bir harakatda to'liq yuqoriga ko'taradi. Ikkinchi bosqichda esa tartibli ko'tarish, ya'ni avval shtanga yelkaga olinadi, keyin esa yuqoriga siltab ko'tariladi. Har bir sportchi 2 mashqda ham 3 tadan urinishga haqli bo'ladi. Eng yaxshi natijalar jamlanib, umumiy hisobda g'olib aniqlanadi. Hozir esa meni oldimda aynan mana shu og'ir atletika turi bo'yicha mana shu markazning oliy toifali murabbiysi Oybek aka Turg'unov. Aytingchi, Oybek aka, bugun markazda yoshlarimizni mashg'ulotlar olib borishlari uchun qanday sharoitlar yaratilgan? Hozirgi kunda markazimizda 30 dan ortiq sportchi tahsil oladi. Shularga hamma sharoitlarimiz bor. Mana 2 ta zal ko'rdinglar, 2 ta zal. Jihozlar hammasi yetarli darajada. Trenirovka jarayonlarimiz ham yaxshi olib borilyapti. Kunda 4 mahal trenirovka bo'ladi. Kichkina sinflarga, katta sinflarga. Sharoitlarimiz ko'rib turganingizdek yaxshi. O'quvchilarga hamma sharoitlar yaratilgan. Sportimizga juda katta e'tibor bo'lyapti, chunki mana yaqinda prezidentimizning farmoni chiqdi, shu og'ir atletika sportini rivojlantirish bo'yicha. O'ylaymanki, bundan keyin ham yana hozirgi kunda viloyatimizda 700 nafar sportchi og'ir atletika bilan shug'ullanadi. Mana viloyat musobaqalar o'tkazganimizda yosh sportchilar keladi, qatnashadi. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishim, prezidentimizning tashabbusi bilan og'ir atletika markazi ochildi Chirchiq shahrida. Shu og'ir atletika markaziga 3 nafar Andijon viloyati sportchilari qabul qilindi. Bizning yutug'imiz. O'ylaymizki, shu yerdan chiqqan sportchilar shu yerda malakasini oshirib, jahon, Osiyo Olimpiada o'yinlariga tayyorgarlik ko'radi. Yana bir narsani aytib o'tib ketishimiz kerakki, mana prezidentimiz bilan tashabbusi bilan vazirligimiz, federatsiyamiz hozir 300 milliondan oshiq yangi jihozlar, og'ir atletika jihozlarini berdi markazimizga. Shu yerda hozir mana bolalar shu jihozlarda mashg'ulotlarni olib borilyapti. Umuman aynan mana shu sport turi bilan necha yoshdan shug'ullangan ma'qul deb o'ylaysiz? Endi bu sport turi shunaqa sport turiki, og'ir atletika sport turi o'zi 12 yoshdan deyilgan, lekin sport yoshlari boryapti. 8 yoshar, 9 yoshar bolalarni olib shug'ullantiryapmiz mana shu markazimizda, o'zimizda, yana boshqa viloyatlar, tumanlarda ham og'ir atletika to'garalari bor. Shu yerdan iqtidorli bolalarni biz markazga jalb qilib olyapmiz. Shu yerdan musobaqalarga tayyorlayapmiz.
Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda og'ir atletika keng ommalashgan sport turlaridan hisoblanadi. Yurtimiz sportchilari jahon chempionatlari va olimpiya o'yinlarida faxrli o'rinlarni egallab kelishmoqda. Xususan Ruslan Nuriddinov, Rustam Changamboyev, Achilbek Nuriddinov, Diyorbek Yo'ldoshev kabi sportchilar og'ir atletikada yuksak natijalarni qayd etishgan. Bundan tashqari yoshlar o'rtasida ham og'ir atletikaga qiziqish ortib bormoqda. Shu bois respublikamiz bo'ylab sport maktablari va akademiyalar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Ammo og'ir atletika sport turi bilan shug'ullanishni qanday boshlash kerak? Og'ir atletika sport turi shunaqa sport turiki, bu og'ir atletika sport turi bilan hamma sport shug'ullanadi. Endi ko'pchilikka qiziqda, masalan, yosh bolalar ham bu yerda mana shug'ullanayotganini ko'ryapmiz, lekin bizni mana shu Oyna jahon orqali tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizda fikr bo'ladiki, og'ir atletika faqat tosh ko'tarish bilan bog'liq deyiladi-da. Shunga qanday boshlash kerak o'quvchi? Biz ko'proq shu yoshlar kelganda o'zimizni jihozlarimiz bor, kichkina, shularda texnikasini o'rgatamiz. Qanaqa ko'tarish kerak. Ko'p odamlarda fikr tug'ilgan, og'ir atletika bilan shug'ullangan bolalar bo'yi past bo'lib qoladi. Yo'q, u noto'g'ri fikr. Bu narsani men ko'p marta e'tiroz qilganman. Mana ko'ryapsizlar, bo'y past sportchi yo'q. Ruslan ham 186. Bizda bunaqa bo'y past bola yo'q umuman. Shuning uchun og'ir atletika bo'yni o'stirishga juda katta ahamiyat beradi. Hadi organizm shunaqa narsaki, qancha bosgan saringiz tepaga intiladi. Shuning uchun bizda ishlatingizlar, biz har yili tibbiyot ko'rigidan o'tadi, bolalar 6-7 santimetrga qadar o'sadi. Keling, shu o'rinda savol tug'iladi. Ushbu sport turini boshqa sport turlaridan farqi qanday? Bu sport turi ko'proq kuch bilan bog'liq bo'lgani uchun ko'proq insonni kuchli qiladi, matonatli qiladi. Biz sinirlar deymiz, shtanga bilan kurashamiz. Umuman ushbu sport turi bilan sportchi bir kunda necha soat mashg'ulotlar olib borishi kerak? Endi bu sport agar professional sport turi bo'lsa, 4 soat, 5 soat shug'ullanish kerak. 2 mahal trenirovka, shu qancha trenirovkani ko'p qilgan sari malakasi ham, tosh ko'taradigan toshi ham oshib boraveradi. Shuning uchun biz endi yoshlar 1,5 soat, 2 soat shug'ullansa yetarli deb o'ylayman. Biz endi professional sportchilar 4 soat, 5 soatdan shug'ullanamiz bir kunda. Umuman olganda, bugungi kunda uzoq yillik shu yerda faoliyat olib borayotgan murabbiy sifatida bu yerda yetishib chiqqan shogirdlaringiz, yoshlarning yutuqlari haqida gapirib bersangiz. Juda ko'plab Osiyo, jahon g'olib va sovrindorlarini chiqarganman. Mana bu yilgi yangi natija, mana Esonbobo Mohinur markazimiz o'quvchisi birinchi marta Andijon viloyatining tarixida birinchi marta yoshlar o'rtasida jahon chempioni bo'ldi. 3 ta oltin medal yutib keldi. Hozirgi kunda undan tashqari shuncha hali sportchilarimiz bor. 20 dan ortiq Osiyo chempionlari chiqardim. Sport ustalari, 100 ga yaqin sport ustalari chiqardim. Shuning uchun hozirgi kunda men yana ham shijoat bilan oldinda Olimpiada o'yinlari 28-yilda, shunga xudo xolasa 3 nafar Andijon viloyatining sportchisi ishtirok etadi, yo'llanma oladi degan umiddaman. Shu qatorda shu qizimiz Esonbobo Mohinur ham yo'llanma oladi. Chunki yosh, 17 yoshli qiz, hali yosh. Shuni bitta narsani aytib o'tish kerakki, ko'p sportchilar, hozirgi taniqli sportchilar cheka-cheka qishloqlarda. Biz shu yurib talantli qizlar topib kelyapmiz sportchilarni. Shunga qiziqib cheka-cheka qishloqda chekalarda juda ko'p talantli sportchilar juda ko'p. Ashunaqalardan bir tanlab mana shu yerda turgan bolalar ham hozir hammasi qishloqda bolalar, cheka-chekalardan kelgan bolalar, mana shunaqa bolalar tanlab. Demak, shularda aynan mana shu Olimpiya, Paralimpiya o'yinlariga tayyorlanyapti shu yerda. Shu yerda terma jamoaga zaxira qilib tayyorlab beryapmiz. Shu yerda bitirgan o'quvchilar terma jamoaga jahon, Osiyo, Olimpiada o'yinlariga qatnashib kelyapti. Endi yana shu yerda bir savol tug'iladi. O'z-o'zidan ma'lumki, aynan bir sportchi musobaqa oldidan qanday mashg'ulotlarni olib borgani ma'qul? Musobaqa oldidan bolalarni ruhan tayyorlaymiz. Birinchi o'rinda ruhan tayyorlashimiz kerak. Sabab shu paytga u bola kurashish kerak. Forma deymiz, sportning formasi eng oliy darajada bo'lishi kerak. Ko'proq veslarga borishga harakat qilamiz, haligi anaqasida yaxshi o'rnab olish uchun. Aynan mana shu musobaqalarda sportchining ruhiyati ham ahamiyat kasb etadimi? Ruhiyat juda katta ahamiyat kasb etadi. Chunki agar sportchi borayotgan toshidan qo'rqsa, ko'tara olmaydi. Shuning uchun biz harakat qilamiz qo'rqmaslikka, shu borib ruhiyatini ko'tarib, murabbiy sifatida musobaqaga chiqayotgan payt endi bitta narsani aytib o'tish kerak, sportchi bir marta ko'taradi, chiqib 3 marta ko'taradi. Murabbiy 10 marta ko'tarib bo'ladi bu narsani.
Murabbiyning ishi juda qiyin. Bu ko'targuncha 10 marta уже ko'tarib, murabbiy 10 marta ko'tarib, bu ko'taramikin, mana qilarmikin deb qarab turamiz. Og'ir atletikada shtangani ko'tarish faqat kuch emas, balki texnikaning ham oliy namunasidir. Hatto kichik xatolik natijani yo'qqa chiqarishi mumkin. Ba'zi sportchilar shtangani 2-3 barobar vazngacha ko'tarishi mumkin. Bu inson salohiyatining yuqori cho'qqisini ko'rsatadi. Murabbiy sifatida sportchi bilan ishlashda eng katta qiyinchiliklar nimada deb bilasiz? Sportchilar bilan ishlashda eng katta qiyinchilik o'ylaymanki, sportchini qobiliyatini ocha bilish. Agar sportchini qobiliyatini har bitta insonni qanaqadir yo'nalish bo'yicha qobiliyati bo'ladi. Shu narsani ocha bilsangiz, agar shu shtangada ocha bilsangiz, shu siz murabbiyning yutug'i deb o'ylayman. Endi sportchilar har xil bo'ladi. Kimdir kechroq rivojlanishi mumkin, kimdir ertaroq rivojlanishi mumkin. Shuning uchun shunaqa yerlarni ahamiyatga olib o'tish kerak. Sportchini shug'ullantirayotganda jicha ehtiyotroq bo'lib shug'ullantirish kerak. Endi shu yerda ko'ryapmiz, mana hozir Zarina qiz bilan ham suhbatlashdik, sportchi bilan. Umuman ayol kishi uchun qiyin emasmi bu sport bilan shug'ullanish? Endi ayol kishi uchun birinchidan ayol kishi sog'lom bo'ladi. Sport bilan shug'ullangan ayol kishi sog'lom bo'ladi. Keyingi zurriyotlar pahlavon, polvon bo'lib tug'iladi. Shogirdlaringiz haqida ham gapirib bering. Endi shogirdlar, ko'p shogirdlar chiqdi. Mana Ruslan Nuriddinov, Olimpiada chempioni, shug'ullantirib uni birinchi murabbiy bo'laman. Shu Ruslanning orqasidan mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustozi unvon olganman. Endi hozirgi kunda yana mana shu Esonboy Mohinur jahon chempioni mana. Bu yerda yana bir qator mana Zarina, Oynura, bitta narsani aytib o'tib berishim kerakki, Esonboy Mohinurda undan tashqari ikkita singlisi bor, ular ham menda shug'ullanadi. Mana ikkinchi singlisi Oynura O'zbekiston chempioni, bu qiz ham hozir mana yana 2010-yil yana 3-sinf singlisini ham olib kelib bergan. Bular shuni oilasi shunaqa sportga qiziqqanligi uchun beryapti hozirgi kunda. Mana yaqinda bo'ladigan Samarqandda bo'ladi, O'zbekiston kubogi bo'ladi. Shunga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Murabbiy sifatida kelgusidagi rejalar qanday? Men murabbiy sifatida kelgusidagi rejalar shu sportchilarni murabbiyning orzusi Olimpiada o'yinlari. Hamma murabbiyning orzusi bo'ladi Olimpiada o'yinlarida shogirdi qatnashishi, chunki Olimpiada o'yinlari katta musobaqa deb o'ylayman. Hamma sportchini, hamma murabbiyning orzusi. Agar shu Olimpiada o'yinlarida hech bo'lmasa bitta shogirdingiz chiqib qolsa, murabbiyning orzusi amalga oshgan deb o'ylayman. Va quvonadi. Quvonadi murabbiy. Yana bir narsani aytib o'tib berishim kerakki, mana viloyatimiz hokimi og'ir atletikaga juda katta e'tibor beradi. Mana yaqinda bo'lgan yig'ilishda hokimimizdan iltimos qildik. Mana maxsus internatimiz bor 3-mikrorayonda. Shu internatimizga 100 million pul ajratib berdi. Biz shu 100 million pulga o'zimizga maxsus trenajyorlar olib kelib o'rnatdik. Hozir shu yerda 30 nafar og'ir atletika shug'ullanyapti. Yoshlar ham chiqib kechki payt o'z salomatligini tikalayapti. Bepul shug'ullantiryapti. Shuning uchun hokimimizga ham katta minnatdorchilik bildiraman. Bu ishonch Xudo xolasa Olimpiadada medallar bilan oqlaymiz degan umiddaman. O'ylaymizki, ushbu markazdan kelgusida yana ko'plab Olimpiya va Paralimpiya sportchilari yetishib chiqadi va bunga biz ishonamiz. Og'ir atletika bu sport emas, san'at. U insonning jismoniy va ma'naviy imkoniyatlarini sinovdan o'tkazuvchi yo'l. Har bir vazn ortida yuzlab soatlik mashq, intizom va fidoyilik yotadi. Bu sportchilar yurti ko'rsatuvi edi. Kelgusi sonlarda yana ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar.